Qo'rquv insonga xos xislatlardan biridir. Shuni aniq ta'kidlab ayta olamizki, ayni damda eng kerakli va keraksiz fazilatlardan desak ham adashmaymiz. Bu fazilat, ya'ni qo'rquv, inson ichki tuyg'usi hisoblanib, usiz aniqrog'i qo'rquvsiz odam bo'lmasa kerak. Kimdir nimadandir qo'rqadi. Bu fazilat butun jahon taniydigan yulduzlarni ham cheklab o'tgan emas. Ya'ni ular ham odam demoqchimiz. Turfa olam bugungi videorolikda sizning e'tiboringizga parvozdan qo'rqadigan yulduzlar haqidagi ma'lumotini taqdim etadi. O'z davrining futbol afsonalaridan biri bo'lmoq angliyalik David Beckham ishonmasligingiz mumkin. Samolyotda uchishdan juda qo'rqar ekan. Bundan tashqari mashhur futbolchi tartibsizlikni yomon ko'radiganlar kasalligi, ataksofobiyadan ham aziyat chekar ekan. Xotini xonanda Victoria Beckhamning aytishiga qaraganda, yulduz o'z shkafidagi kiyimlarini o'zi ranglarga qarab tartibga solib yurar ekan. Aytishingiz mumkin, o'zidan boshqa kim ham kiyimini tartibga soladi deb. Ayni damda o'z kiyimini quchoqlab shkafga borish yulduzlar uchun haqiqiy fojia hisoblanadi. Endi samolyotga kelsak, David uchishga bo'lgan qo'rquvini hozirda yo'qotgan. Sababi uning hozirgi kasbida har yili 100 ming milni samolyotda bosib o'tishiga to'g'ri keladi va Beckham buni uddasidan chiqyapti. Mashhur Gollivud aktrisasi hisoblangan Lindsay Lohan bugungi kunda o'z omadini qo'shiq aytishda ham sinab ko'rayotganligi hech kimga sir bo'lmasa kerak bizningcha. Aktrisa Gollivudning eng shovqinli san'atkorlari safida yetakchi o'rinlarni egallaydi. Agar buni san'at deyish mumkin bo'lsa, endi izoh beramiz. Eng ko'p politsiya mahkamasiga qonunbuzarlik bilan tashrif, narkotik moddalarga bo'lgan cheksiz qaramlik, soliq idoralari bilan to'xtovsiz janjallarni Lindsay Lohan o'z anketasiga ilk satrlarda yozib ulgurgan. Shuningdek, bular qatoriga endilikda birinchilardan bo'lib, parvozdan qo'rqish kasalligi ilmiy tilda ornitofobiyani ham qo'shib qo'yadi. U bugungi kunda aeroportga yaqinlashganda avtomobilni to'xtatib, darrov taksiga o'tirib boshqa joyga ketib, aniqrog'i qochib ketishni odat qilgan. Bu ma'lumotni eshitib kularsiz balkim. Britney Spears samolyotda uchishdan juda qo'rqar ekan. Kulishingiz tabiiy hol. Ushbu shov-shuvlarga boy qo'shiqchini eng mashhur qilgan klipi, ya'ni 2002-yildagi Toxic qo'shig'iga olingan klipi aynan samolyotda olingan. Xonanda unda styuardessa rolini ijro etgan. Bugungi kunga qadar uning alkogolli ichimliklarga bo'lgan qaramligi uning birinchi kamchiligi deb aytilardi. Endi esa unga parvozdan qo'rqish ham qo'shildi. Bu kasallikni shu kungacha ommadan sir saqlaganini u spirtli ichimliklarining kuchi deb baholadi. Ya'ni parvozdan oldin deyarli xushini bilmas darajada ichib, keyin samolyotga o'tirarkan. Hozirda esa unga alkogolsiz parvoz qilishga to'g'ri kelyapti. Uning shifokorlari endilikda alkogolga bo'lgan qaramlik bilan birga parvozdan qo'rqish kasalligini ham davolashyapti.